Assalomu alaykum, Sirojiddin bozorini obunachilariga. 357 yaqinda bitta moshina qo'yildi 920 dollarga. 86-yil. Yana bitta 357 kelib qoldi. 88-yil. Temir gaz balon, motor, muz, korobkalari zo'r, kuzovlari silliq, hech qanaqangi bir defekti yo'q. Muammosi yo'q. To'rtta balon yangi. Salonlar mana нормальный holatda turibdi. Чехол lar chiroyli, bar, magnitofon, kolonkalar bor. Mashinamizni ko'rib turibsiz, baklari, hamma narsasi holati zo'r. Kuzovlar zo'r, kuzov videoda ko'rinib turibdi. Kuzovlarda hech qanaqangi kam ko'sti yo'q. Bu mashinamizni narxini 1250 dollarga ozginagina tushib beramiz. 1250 dollar. Gazini bo'lsang.